Mauricio! Mauricio! Chinarli, chinarli. Qulutmay o'g'risini tutganga o'xshayman. Kimsan? Bu yerda nima qilyapsan? Javob ber. Tegma menga. Kimsan? Nahol jodugarning qiziman. U meni ilonga aylantira oladi. Menga tegsang chaqib o'ldiraman seni. Nimalar deyapsan? Men daryoga ham aylana olaman. O'zim ana u ikki qoya orasidagi buloqda yashayman. Agar menga ziyon yetkazmoqchi bo'lsang, seni pastga qorning tubiga itarib yuboraman. U yoqqa seni girdob tortib ketadi. Esing joyidami? Sen porox bilan